rahmanir rohim so'ragan edingiz ko'rsatuvining muhtaram muxlislari mana bugun navbatdagi sonimiz bilan sizning huzuringizda sizni qiziqtirgan sizga kerak bo'ladigan ma'rifat o'rniga o'tadigan savollaringizga javoblar bilan yana mehmon bo'lib turibmiz alloh taolo ushbu ko'rsatuvda bayon etiladigan masalalarni aytilinadigan savollarga javoblarni fayzga barakotga yaxshiliklarga ilmmolum qilishini o'zidan so'rab qolamiz azizlar bugun ham o'zbekiston musulmonlari idorasi muftiy hazratlarining nomlariga fatvo hay'atiga musulmonlar idorasiga sizlar tarafingizdan bir qancha savollar bilan murojaat qilingan ana shu murojaat qilingan savollarga baqadrhol be javob berishga harakat qilamiz <laughs> bir muslima singlimiz shunday savol so'rabdilar assalomu alaykum muftiy hazratlari turmush o'rtog'im qaysidir hujjat masalasini hal qilish niyatida men bilan bo'lgan zakslarini bekor qilish uchun zaks idorasiga ariza beribdilar menga hujjatimiz bitguncha shunday qilib tursak yaxshi bo'ladi dedilar mana shunday shaklda zaksni bekor qilishimiz orqali nikohimiz bekor bo'lib qolmaydimi taloq tushmaydimi deb so'rabdilar nikoh bu juda ham muqaddas richtadir dinimiz nikohni alloh taoloni ismi bilan halol bo'lishini va nikohda alloh taoloni ismini vositasi bilan bir begona ayol va begona erkak bir biriga durust bo'lib halol bo'lishini belgilab bergan demak bu muqaddas rishtani bu muqaddas aloqani o'rtasidagi bog'lovchi bo'lgan ism alloh taoloning ismidir shu sababdan buni har xil o'yinlar bilan har xil noto'g'ri narsalar bilan hazillar bilan yoki ya yolg'onlar bilan bekor qilishga ruxsat berilmaydi xususan savolda so'ralgani kabi biror bir maqsadda yolg'on ishlatib turib o'zi asli ajrashish niyati bo'lmasada lekin shu yolg'onni qo'shib zaksga ariza berib va o'sha orqali o'zlarini o'rtalaridagi e, nikohni zaksni bekor qilishlari bu yolg'on bilan zaksni bekor qilish doirasiga kiradi endi er xotin o'zaro kelishib turib bo'ldi man seni taloq qilmayapman ajrashmayapmiz faqatgina mana shu hujjatimiz uchun deb yolg'on ishlatib turib mabodo shu ishni qilib qo'ygan bo'lsalar qilmasliklarini tavsiya qilamiz mabodo kimdir shu ishni qilib qo'ygan bo'lsa o'zaro ikkovlarning kelishishlari va er taloq qilishni niyat qilmaganligi tufayli o'rtada taloq yuzaga kelmaydi nikohlari demak o'rtada turadi bordiyu ikki taraf o'sha zaksni bekor qilishda ajrashishni niyat qilsa xususan er ayolidan ajrashishni butunlay ajrashishni niyat qilish maqsadida zaksni bekor qilingan bo'lsa bularning orasiga o'rtasiga demak o'sha er tarafidan sodir bo'lganligi uchun taloq voqe bo'ladi <Amazement> keyingi savol quyidagicha kelibdi assalomu alaykum muftiy hazratlari islomda yaxshilik ishlarini o'ng qo'l bilan qilishga targ'ib qilinganini bilaman aksincha chap qo'l esa ba'zidagi noxush ishlarni bajarishga xos qilingan deb eshitganman shuningdek man bilgan eshitgan ma'lumotlarimda do'zax ahlini ham chap taraf sohiblari deyilar ekan men esa chapaqayman lekin ovqatni yozish jizishlarni o'ng qo'lda qilaman yumushlarni esa chap qo'lim bilan qilaman men do'zaxiymanmi o'ylanib qoldim deb savol yo'llabdilar aslo bunday hayolga borish mumkin emas bunday hayolga borilmasinlar chunki alloh taolo insonlarni yaratishda ularning turli tabiat turli xarakter turli holatlar asosida yaratdi kimdir g'azabi tez chiqadigan yana kimdir yumshoq yana kimdir o'rta tabiat yana kimdir halim tabiat sohibi hisoblanadi ana shu insonning o'ziga bog'liq bo'lmagan insondagi holatlardan biri insonning chap qo'li bilan harakatlanishi ish qilishiga demak bunga doir bo'ladi inson chapaqay bo'lishligi insonning o'zini ixtiyori bilan sodir bo'lgan ish emas balki chapaqaylik bu tabiat bo'lib tabiatni alloh taolo o'zi shunaqa shaklda yaratib qo'ygan shunday ekan bir kishi chapaqay bo'lsa u chapaqayligi uchun javobgar emas yana bir narsani bilishimiz kerak payg'ambar alayhisalotu vassalom hadislarida o'sha g'ulom hadisi degan hadisda bir bola oldilarida taom yeganda chap qo'li bilan yegani va taomning har joyiga qo'l uzatganida unga o'rgatgan ta'limotlari bor ey bola kul biyaminik ey farzand o'ng qo'ling bilan yegin degan hadislari ana shu maqsadda sunnatni o'ng qo'l bilan taomlanish sunnat ekanligini ifodasi bo'lgan demak chapaqay kishi qo'lidan kelganicha o'ng qo'li bilan taomlansin o'ng qo'li bilan suv ichsin va qolgan ishlarni chap qo'li bilan qilishligida hech qanday moneligi bo'lmaydi chunki bu insonning tabiati insonning o'ziga bog'liq bo'lmagan ishlar doirasiga kiradi sahobiy ikromlarning ichida chapaqay bo'lganlari borligi rivoyatlarda kelgan demak insonning tabiati turli tuman qilib yaratilgan bo'lgandan keyin faqatgina inson bu boradagi insonga buyurilgan narsa o'sha tabiatni mumkin doirasida shariat doirasida axloq doirasida odamiylik doirasida boshqarishlik insonning zimmasidagi vazifasi hisoblanadi bir muxlisimiz shunday savol yo'llabdilar assalomu alaykum o'zga din vakili bilan do'stlashsa bo'ladimi deb savol so'rabdilar boshqa din vakili yoki boshqa bir millat vakili yoki boshqa bir ahl qavm vakili bilan dinimiz do'stlashish bordi keldi qilish u bilan yaqin aloqalarni o'rnatishlikni mutlaqo joiz qilgan hattoki bunga targ'ib ham qilgan hattoki dinimiz boshqa din vakillaridan bo'lgan ahli kitoblar deb ataladigan yahudiy diniga mansub nasroniy diniga mansub ayollarga o'ylanishlikni ular bilan turmush qurishlikni ham joiz qilgan ruxsat qilgan qur'oni karimda ahli kitoblar taom tarafidan so'yilgan hayvonlarning go'shtidan yemoqlikni ham qur'oni karim oyatlari bilan dinimiz mo'min musulmonlarga muboh qilganligi hammamizga ma'lum shunday bo'lgandan keyin demak boshqa din vakili bilan bordi keldi qilish yaxshi muomala o'rnatish qo'shni bo'lsa qo'shnichilik aloqalarini demak ular bilan bordi keldi qilish bu dinimiz tarafidan marg'ub amal hisoblanadi dinimiz tarafidan targ'ib etilgan tavsiya etilgan buyurilgan ishlar doirasiga kiradi baqara surasining sakson uchinchi oyatida alloh subhanahu va taolo auzu billahi minasaor va aqimu salata va atu zaka deb marhamat qilgan ushbu oyatda butun insoniyatga payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning vositalari bilan biz u muhammad alayhissalomning ummatlariga Ta alloh taolo buyurib aytadiki odamlarga husn yaxshi gapni gapiringlar va namozni barpo qilinglar zakotni beringlar deb keyin alloh taolo zikr qildi demak deb birinchi bo'lib butun insoniyatga butun bashariyatga yaxshi muomala qilishlikni yaxshi <gab> gap gapirishni yaxshi munosabatda bo'lishlikni alloh subhanahu va taolo ushbu oyatda buyurdi ibodatlar namozni o'qish ro'zani tutishni demak yaxshi muomalani ham qilish yaxshi muomalani bajarib qo'yish o'sha xuddi ibodatlarni bajarish kabi o'rinda ekanligini ushbu oyatdan bilib olishimiz mumkin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarida arrohimuna yarhamuhumu rahmanu tabarak a irhamumanfi ardi yarhamkum manfissama deb marhamat qildilar rahm shafqat qiluvchilarni rahman bo'lgan o'ta mehribon va shafqatli bo'lgan alloh tabarak va taolo o'zining rahmatiga o'zining shafqatiga dohil qiladi shunday ekan irhamuman fil ardi yerdagilarga sizlar rahm qilinglar rahm shafqatda bo'linglar alloh taolo sizlarni rahm shafqat bilan marhamatiga kiritadi deb rasululloh alayhissalotu vassalom marhamat qildilar demak ushbu hadisda ham butun insoniyatga butun hayvonot olamiga butun nabotot olamiga yaxshilik qilish mo'min musulmonning vazifasi ekanligini tushunib olamiz tabiiyki mo'min musulmon odam boshqa din vakiliga boshqa demak qavm vakiliga yaxshilik qilishi ular bilan yaxshi munosabatda bo'lishi ana shu hadis bilan ham ma'lum bo'ladi demak musulmon bo'lmagan odamning shaxsning zotiga nisbatan nafrat qilishlik mumkin emas biror bir gunohkorni qilgan gunohini yomon ko'rish mumkin ammo shaxsini u odamning o'ziga nisbatan adovat qilishga dinimiz ruxsat bermaydi abu, abu bakr siddiq roziyallohu anhuning qizlari asma binti bin bakr aytadilar biz madinaga ko'chib o'tganimizdan keyin onam musulmon bo'lishdan bosh tortib makkada qolib ketdilar bir muddat o'tgandan keyin makkaga kelib onam manga yaxshilik qilishimni yordam berishimni so'radi shunda men payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga borib onam makkadan kelib hali musulmon bo'lmagan lekin mendan yordam so'rayapti yaxshilik qilishimni istayapti nima qilsam bo'ladi deb de rasululloh alayhisalotu vassallamdan so'raganimda u zot sallallohu alayhi vasallam siliha unga yaxshilikda davom etavergin unga siylay rahm qilgin yaxshilik qilgin deb asmoga buyurganlar demak ushbu oyatlar va hadislardan musulmon shaxsni atrofidagi musulmon bo'lmagan kishilarga boshqa din vakillariga boshqa millat vakillariga eng go'zal tarzda go'zal axloq bilan chiroyli muomalada bo'lishligini bilib olamiz <müzik> keyingi savolda shunday so'raladi assalomu alaykum muftiy hazratlari meni savolim quyidagicha dadam uzoq yillar ishlab nafaqaga chiqib yetmish besh yoshlarida vafot qildilar alloh rahmat qilsin hozirda dadamning nafaqalarini o'ttiz uch foizini onam olib kelmoqdalar onam yoshliklaridan hech qayerda o'qimaganlar va ishlamaganlar hozirda onam otamning o'ttiz uch foizdan iborat bo'lgan nafaqalarini olishlari birovning haqqini yeyishga kirmaydimi javob uchun oldindan kattakon rahmat deb so'rabdilar ushbu savolni yo'llagan yigitga alloh subhanahu va taolo yaxshiliklarni ziyoda qilib bersin shunday halol va harom doirasida birovning haqqidan qo'rqib birovning haqqini yeb qo'yishdan xavotir bo'lib shunday savol berganlari uchun alloh taolo ikki dunyoda u kishini o'zlariga oilalariga baxtu saodatni nasib etsin azizlar shu birovning haqqi masalasidan qo'rqishlikni o'zi iymoni borligining alomati hisoblanadi demak bu savolda berilgan savoldagi otam vafot etganlar otam vafotlaridan keyin otamning nafaqalarini o'ttiz uch foizini uchdan birini onamga demak to'lab boriladi shu onamning olishlari to'g'rimi yoki noto'g'rimi deb savol berganlari uchun demak u kishiga avvalo rahmat aytish bilan bu boradagi dinimizning ko'rsatmasini aytib o'tamiz avvalo bir inson ishlab topgan pulidan o'sha şey ma'lum davr ichida maxsus jamg'armaga pensiya jamg'armasiga yig'ib yig'ib borib keyin pensiyaga chiqqandan keyin undan o'ziga iste'moliga demak hukumat tomonidan ajratib beriladi ana shu o'zini jamg'arib borgan to'plab borgan pensiyasidan kishi o'zi olishga haqqi bor xuddi shuningdek uning ahli ayoli ham uning nafaqasini uning e, demak pensiyasini ma'lum bir qismini qonunlar doirasida qonunni buzmagan holatda olishida shar'an moneligi bo'lmaydi modomiki o'sha pensiyaning egasi o'zi to'plagan pensiyasi bo'lsa unda yolg'on aralashmagan bo'lsa unda birovni aldash bo'lmasa qonunni buzib chetlab o'tib olishlikka urinish bo'lmasa demak o'sha onaxonning olib turgan pensiyalari halol bo'ladi joiz bo'ladi chunki payg'ambar alayhissalotu vassalomning mashhur hadislari bor borpayg'ambar alayhissalom aytganlar mo'min musulmonning moli boshqa bir mo'min musulmonga halol bo'lishiga bittagina sharti bor tibu nafs ko'ngil xushligi bilan unga taqdim qilishi bor demak bu o'rinda ham otaning mulki o'zining shaxsiy mulki bo'lsa o'sha shaxsiy mulkidan onaga ham davlat tomonidan berilayotgan bo'lsa mutlaqo joiz bo'ladi <müzik> keyingi savol quyidagicha kelgan men do'stlik haqida kengroq ma'lumotga ega bo'lmoqchiman haqiqiy do'stlik qanday bo'lishi kerak bu haqida dinimizda nima deyilgan iltimos shu haqida ma'lumot bersangiz dinimizda o'zaro do'stlikka targ'ib qilingani hammamizga ma'lum mo'min musulmonlar bir birlariga muhabbat qilishlarini bir birlari bilan do'st bo'lishlarini hattoki mo'min musulmon bo'lgan kishi musulmon bo'lmaganlar bilan ham yaxshilik bilan bordi keldi qilishligini dinimiz ma'lumotlaridan ta'limotlaridan bilib olganmiz ma'lumdir bu endi do'st bo'lish o'zaro do'stlikka targ'ib qilish haqida qur'oni karimda mo'min musulmonlarning o'zaro bir birlariga do'stliklari mehribonliklari bir birlariga yaqinliklari haqida qur'oni karimda juda ko'p oyatlar bu haqda vorid bo'lgan nozil bo'lgan alloh taolo qur'oni karimda mo'min musulmonlarni sifatlab aytadiki ruhama ubaynahum mo'min musulmonlar o'zaro bir birlariga mehribondirlar bir birlariga g'amxo'rdirlar shafqatlidirlar deb alloh taolo marhamat qilgan shu bilan birga payg'ambar alayhisalotu vassalom do'st tanlashda do'st bo'lishda nasihatni asos qilib olganliklari samimiy bo'lishlikni do'stiga yaxshilikni ravo ko'rishligini asos bo'lishligini hadislarida marhamat qilganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar mashhur hadislari bor aytadilarki sabatunyetti toifa odam bor o'sha şey yetti toifa odamni qiyomat kuni alloh taolo o'zining arshi soyasida soyalantiradi o'sha şey kunda uning soyasidan boshqa hech qanday soya bo'lmaydi yani ana shunday og'ir kunda yetti toifa odamni alloh taolo o'zining arshini soyasida soyalantirishini payg'ambar alayhialotu vassalom sanab o'shalarning ichida va tahabba alayhi alayhi dedilar shu yetti toifadan birini aytib ikkita odam alloh taoloni yo'lida bir birlari bilan muhabbatlashishgan bir birlari bilan do'stlashishgan bir birlarini yaxshi ko'rishgan va mana shu asosida ularning jamlanishi va mana shu asosida alloh taoloni yo'lida bir birlari bilan ajralishi bo'lsa mana shu haqiqiy do'stlik bo'lishini rasululloh alayhisalotu vassalom marhamat qilib aytib o'tdilar odatda insonlar turli maqsadlarda kimdir molu dunyo uchun yana kimdir kimnidir obro' e'tibori uchun yana birov kimnidir mansabi uchun yana birov kimnidir nasabi uchun e'tibori uchun do'st bo'lishga harakat qiladi dinimiz ana shularning ichidan do'st bo'lishlikning asosi demak insonlar o'zaro bir biriga muhabbat qo'yadigan bo'lsa bir biri bilan do'st bo'ladigan bo'lsa alloh yo'lida do'st bo'lishlari haqiqiy do'stlik bo'lishligini ushbu hadisda payg'ambar alayhialotu vassalom aytib o'tyaptilar alloh yo'lida bo'ladigan do'stlikda moli dunyo obro' e'tibor mansab nasab va hasab kabi narsalar hech qachon asos bo'lmasligini rasululloh alayhissalotu vassalom bu hadisda aytib o'tyaptilar demak do'stlikning borasida de kelgan oyat va hadislarning hammasini zikr qilaversak bugungi mavzuyimiz kengayib ketib qoladi ammo bilishimiz kerak bo'lgan narsa shuki do'stlashiladigan bo'linsa do'stlashishlikning asosiy omili asosiy sababi bu demak kishilarning o'zaro do'stligining ona asosi bu olloh yo'lida bir birini sevishligi shu asosda ular bir biri bilan demak do'st bo'lishi shu asosda bir biri bilan demak ajralishi asos bo'ladi do'stlikning boshqa turlari demak obro' e'tibor mansab molu dunyo uchun bo'lgan bo'lsa u obro' ketib qolsa yoki molu dunyo yo'qolib qolsa mansabidan tushib qolsa asos yo'qolgandan keyin do'stlik ham yo'qolib qoladi bu demak yaxshilik go'zal axloq chiroyli insoniylik doirasidan tashqaridaligi shuni o'zidanoq ma'lum bo'lib turibdi shuning uchun çün, do'st bo'linadeganda albatta va albatta mo'min musulmon kishi do'stligining asosini haligi aytganimiz olloh yo'lidagi do'stlik bo'lsa inshaalloh xayrga yaxshiliklarga sababchi bo'ladi <laughs> keyingi savolda kitobxonlikka aloqador kitobga bog'liq bo'lgan bir savolni bir muxlisimiz so'rabdilar del karnegining kitoblarini o'qish joizmi bir tanishim bu kitoblarni o'qish mumkin emas uni o'qimagin deb menga qattiq tanbeh berdi shu haqida kengroq tushuncha bersangiz deb so'rabdilar kitob o'qish mo'min musulmonning eng birlamchi vazifalaridan biri hisoblanishini qur'oni karimning eng avvalgi boshlangan oyati o'qi lafzi bilan boshlanganini iqro kalimasi bilan boshlanganini o'zi eng katta dalili hisoblanadi dinimiz eng birinchi nozil bo'lgan qur'on oyati iqro deb boshlanishini o'zi o'qishga o'qitishga kitob o'qishga va ma'lumotlarni demak olishlikka targ'ib qiluvchi buni birinchi ta'limoti qilib qo'yganligini demak shu oyatdan bilib olsa bo'ladigan masaladir demak o'qish kitob o'qish bu din nuqtai nazaridan hech qachon mone bo'lgan mumkin bo'lmagan ishlar sirasiga kirmaydi balki dinimiz kitob o'qishga targ'ib qiladi savolda so'ralgan del karnegining kitoblaridan foydalansam bol bo'ladimi o'qisam bo'ladimi degan ma'nodagi savolga ha o'qisa joiz del karnegining kitoblaridan foydalanish mumkin ammo bir narsani bilish kerakki mo'min musulmon inson o'zi o'qimoqchi bo'lgan kitobini ma'lumotini eng yaxshisini eng afzalini eng foydalisini tanlab o'qishligi bu mo'min musulmonning vazifasi hisoblanadi kitob o'qish deganda uning dunyosiga ham foydasi bo'lmagan oxiratiga ham foydasi bo'lmagan ma'lumotlarni huda behudaga o'qishlik bu zarar bo'lmasa ham lekin foydasi yo'qligi aniq shuning uchun o'qishlikda foydasi bo'ladigan sizning dunyoyingizga foydasi tegadigan oxiratingiz uchun ham manba bo'ladigan foyda bo'ladigan ma'lumotlar yig'indisidan iborat kitoblarni o'qishligingiz sizga albatta afzal bo'ladi kitob o'qish borasidagi dinimizning tavsiyasi shuki inson avvalo birlamchi masalalarni o'zi uchun aniqlab olishi birinchi bo'lib hozir nimadan boshlashim kerak demak mo'min musulmon bo'lsa iymon e'tiqodiga aloqador bo'lgan masalalarni kundalik turmush tarziga aloqador bo'lgan oddiy masalalarni bilib olishi biror bir hunarmand bo'lsa hunarmandni o'zini hunariga aloqador bo'lgan kitoblarni ma'lumotlarni o'qishi yoki shunga o'xshagan talaba bo'lsa o'sha o'zining darsiga aloqador bo'lgan narsalarni o'qishi demak bu birlamchi vazifalar birlamchi o'qiladigan kitoblar turkumiga doirasiga kiradi ana shu taraflariga ham albatta e'tibor bersak inshaalloh kitob o'qigan ummat kitob o'qigan xalq hech qachon dunyoda aziz bo'lishligi aniq va oxiratda ham albatta allohni huzurida foydali ilm foyda berishi aniqdir assalomu alaykum muftiy hazratlari mening savolim shundan iborat menga bir yaqin inson menga tuhmat qildi u bu bilan o'zini nomini oqlash maqsadida tuhmat va bo'xton qilganini menga aytdi lekin bu keyinroq tan olgani mening ko'nglimni juda ham qattiq og'ritgan bo'lsada unga hech narsa deya olmadim uning bu qilgan ishi odamlarga aytgan gaplari meni juda ham qiynadi men bularni so'z bilan tasvirlab bera olmayman allohdan uning jazosini berishini men chekkan azoblarni ham uning boshiga Ta alloh taolo solishini so'rayman ba'zida esa unga nisbatan bunday muomala qilish yomonlikni ravo ko'rish yomonlikni sog'inishni yomon bo'lsa kerak nojoiz bo'lsa kerak bu fikrlarim shaytoniy bo'lsa kerak deb o'ylab ham qolaman mening ishim to'g'rimi men sizga birinchi marotaba murojaat qilyapman rahmat javobingiz uchun deb so'zlarni tugatibdilar albatta bir kishi boshqa bir insonni ko'nglini og'ritishi unga nisbatan tuhmat qilishi bo'tonlar qilishi qilmagan ishini qilgan yoki qilgan ishini qilmagan deb uning nomusiga qalbiga fikriga zarar yetkazishi bu albatta yomon axloqlar sirasiga kiradi dinimiz bo'xtonni yomonligini g'iybatning yomonligini tuhmatning yomonligini fitna va fasodning eng yomon axloq ekanligini qur'oni karim oyatlarida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam esa hadislarda ko'p o'rinlarda ta'kidlab takrorlab keltirganlar ana shu yomon odat bo'lgan bo'xton tuhmat bilan bir insonni qalbini bir insonning obro'sini demak sindirish obro'sini to'kish bu o'sha gunoh kabira deb sanalgan gunohlardan birini bajarish hisoblanadi endi shu bo'xtonni qilgan odamga nisbatan bo'xton qilish o'zi gunoh kabira ekan katta gunoh ekan qur'oni karimda Ta alloh taolo hujrot surasida bo'xton qilmaslikni g'iybat qilmaslikni yomon axloqlardan inson o'zini tiyishini alloh taolo qattiq ta'kidlab buyurgan ekan endi xuddi shu holat yuzaga keldi birov birovga bo'xton qilibdi ushbu savoldagiday bir odam boshqa bir odamni qalbini og'ritib uning obro'sini to'kibdi endi shunda nima qilish kerak bo'xton qilingan shaxsga nisbatan avvalo kechirim so'rashi uni rozi qilishi qanday unga ziyon yetkazgan bo'lsa o'sha yetkazgan ziyonini barobaricha undan o'sha ziyonni zararni ketkazishi bo'xton qiluvchining zimmasidagi vazifasi bo'ladi demak bo'xton qiluvchi to bo'xton qilingan shaxs tomonidan rozi bo'lmagunicha qiyomatda alloh taoloni huzurida bu qilmishiga bu ishiga albatta javob beradi qiyomatda bir birini o'zaro hisob kitob bo'lganda hasanotlari yetmasa buning gunohlaridan buhton qilingan shaxsning gunohlaridan uning zimmasiga olib berilishi hadislarda keltirilgan endi xuddi shu holatga tushib qolgan odam duoibad qilsinmi yoki yo'qmi degan savolda ushbu savolning egasini so'ragan narsalar haqida gapiradigan bo'lsak duoibad qilishlikni dinimiz targ'ib qilmagan buyurmagan balki juda ham nochor holatdagina duibad qilsa uni ham imkoni bor odam qilmasligini ta'kidlab tayinlab keltirilgan innamal inna maqdira haqiqiy kechirimlilik haqiqiy afu bu kechira olish kechirishga imkoniyati bo'lish qudrati yetish imkoniyati bo'lib turgan bir paytdagina kechirilgan kechirishlik haqiqiy kechirish ekanligini demak islom e'lon qilgan hasan basriy roziyallohu anhu aytadilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar <in> albatta alloh taoloning bir eshigi bor jannatda u eshikdan kiradigan kishi mazlamadan o'ziga yetgan ziyondan o'ziga yetgan zulmdan rozi bo'lib uni kechirgan kishi o'sha jannatning eshigidan kiradi deb keltirilgan ekan demak kechira olish afu qilish bu haqiqiy demak mo'min musulmonning axloqlaridan biri hisoblanadi yuqoridagi savolda kelgan kishiga ham tavsiya dinimizning buyrug'i dinimizning tavsiyasi shuki sizga nisbatan bo'hton qilgan odam agar o'zining qilgan ishiga pushaymon bo'lib sizdan rozilik so'ragan bo'lsa uni kechiring va unga nisbatan afu bilan chiroyli muomalada bo'ling shunda inshaalloh hali aytib o'tilgan jannatda faqatgina kechirimli bo'lgan o'ziga yetgan zarardan kechirimli bo'lgan kishilar kiradigan eshikdan kirishlik baxtiga sharafiga noil bo'lasiz inshaalloh muhtaram azizlar so'ragan edingizning bugungi navbatdagi sonida sizlardan kelgan savollarga va qadri imkon javob berishga harakat qilindi alloh taolo ushbu savollarning javobini barchamizga o'zi barakotli yaxshiliklarga sabab bo'luvchi omil qilsin keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha salomat bo'ling alloh subhanahu va taolo barchamizni oilalarimizga diyorimizga mamlakatimizga o'zining barakotlarini yaxshiliklarini tinmasdan yog'dirishini o'zidan so'rab qolamiz vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh